Yana bir omadli mijozlarimizdan biri Gulistonda joylashgan Gulobod Avenue loyihasidan bitta uy olib, yaqinda o'tkazilgan aksiyada g'olib bo'lib, Baraka loyihamizdan yana bitta uyli bo'ldilar. Tabriklaymiz. Marhamat. Taassurotlaringiz qanday? Til ojiz. Ojiz taassurotlar, endi juda kuchli hayajon hammamizda, uyda xursandchilik. Shunday, Alloh bizga omad beribdi. Sizlarga ham rahmat. Gulobod Tekstil Groupga kattakon rahmat. Biz Gulistonda Gulobod loyihasidan uy xarid qilgandik. Yaqinda o'yin o'tkazilibdi, televizor yutib olibmiz. G'oliblardan biri bo'libmiz. Juda xursand bo'ldik. Tekstil Groupga katta rahmat. Assalomu alaykum. Mana Gulobodning shu Sirdaryo viloyati Guliston shahrida joylashgan ko'p qavatli turar joylardan uy sotib oldik. O'sha bayram arafasida o'tkazilgan aksiyasidan iPhone 16 yutib oldik. Gulobod Tekstil Groupga rahmat aytamiz. Ishlariga omad tilaymiz. Mijozlarimiz o'rtasida o'tkazilayotgan aksiyalarimiz davom etadi. Siz ham bizni kuzatishda davom eting. TXT Group. Kelajakni birga quramiz.